Shosh va Iloq vodiysi qadimdan insonlar uchun qulay yashash manzili bo'lib kelgan. Bunga arxeologlar tomonidan topilayotgan yuzlab topilmalar guvohlik berib turibdi. Bu hududda turli xalqlar va elatlar yashagan. Bir necha ming yillar davomida qanchadan qancha shaharlar va qishloqlar paydo bo'ldi yoki yer bilan yakson etildi. Neni hukmdorlarni ko'rmadi bu yurt. Tarixiy haqiqat bilan bir qatorda yuzlab rivoyat va afsonalarga makon bu yerlarda xalqimiz e'zozlaydigan manzillar bir talay. Toshkent nomi bugun hikoya qiladigan manzil qadimda Sak qabilasining markaziy shaharlaridan biri bo'lgan hududda joylashgan. Qadimiyligi o'sha davrlarga borib taqaladigan bir ziyoratgoh. Assalomu alaykum. Toshkent noma ko'rsatuvi yana Fayzli xonadoningiz mehmoni. Biz bugun sizlarni Toshkent viloyatining eng qadimiy manzillaridan biriga sayohatga taklif etamiz. Agar tayyor bo'lsangiz, biz boshladik. Toshkent shahridan Ohangaron sari yurar ekansiz, yo'l yuzida bir qator muqaddas manzillar va ziyoratgohlarga ko'zingiz tushadi. Ulardan eng mashhurlari Shodmalik ota, Qo'chqor ota, Ubayt ota ziyoratgohlaridir. Bundan tashqari yana bir qadamjo borki, uning tarixi va xususiyatlari hali olimlar tomonidan yetarlicha o'rganilmagan. Bu Ubayt mahallasi hududida joylashgan Pirxon tepa yodgorligidir. Ohangaron tumani hududida juda ham ko'plab qadim obidalar ziyoratgohlari mavjud, diqqatga sazovor joylar. Hali ro'yxatga kiritilmagan, o'rganilmagan, keng qamrovli arxeologik tadqiqotlar olib borilmagan tarixiy joylar anchagina. Ana shunday joylardan Pirxon ota hisoblanadi. Qandaydir bir darovatga qanaqadir o'zini bir jozibasiga ega joy. Xalq orasida Pirxon ota, Pirxon ota deyishadi, Pirxon ota deyishadi. Asrlar mobaynida xalq bu joyni e'zozlab keladi. Juda ko'p u yerda marosimlar, bir xotirlash marosimlarini o'tkazadi. Biz tarixga murojaat qilamiz, ya'ni tasavvuf tarixiga. O'rta Osiyoda va xususan Toshkent vohasida o'sha davrda yasaviy tariqatini yoyilishi. Toshkent vohasida eng ko'p yasaviy tariqat namoyandalari dafn etilgan. Ohangaron tumani hududi ko'proq ahamiyat ega bo'lgan hudud bo'lib, bu yerga o'sha yasaviy tariqatini namoyandalaridan ko'prog'i kelib qolib ketishgan. Chunki nihoyatda og'ir davr bo'lgan. Masalan, Parkentda bobom ochim, Ohangaron tumanida Shodmalik ota, Uvak ota, yoki bo'lmasa deylik, Salo tumanida Shohmarvari Bog'istoniy, ular hammalari o'sha yasaviy tariqatining namoyandalari, ulug' ustozlar, pirlar, mashoyixlar hisoblanadi. Gap shundaki, bu hududda Pirxon ota ziyoratgohi oldida tursangiz, har to'rt tomonda bir nihoyatda eskirib ketgan, hattoki bir tekislanib ketgan tepaliklar mavjud. Mana shu tepaliklar o'zi aslida qadimiy qabr qurg'onlari. Tadqiqotlar davomida albatta yana yangiliklar bilib olamiz, chunki oldimizda ekspeditsiya uyushtirish niyatimiz bor. Mana hozir biz turgan joy mana Pirxon bobo, Pirxon ota anaqa ziyoratgoh deyiladi. Pirxon otamiz deyiladi. Ilgarilari bu tepalikdan qorovulxona sifatida foydalangan. Keyinchalik o'sha Pirxon otamiz bu yerga kelib, shu yerda yashagan birmuncha hamda mana shu yerda davo istab kelganlar o'sha Pirxon otadan davolangan. Ilgari bir katta tepalik bo'lgan. Aytdim, mana ilgari buni yo'l turgan bormi? Mana bular ham tepalik bo'lgan. O'rtasidan o'yib ketganda mana bu tomondan olingan, bu yerdan olinganda 150 yilga bor taqaladi. Bu yerda men o'zim mana hozir 56 ga kirgan bo'lsam, 56 yildan beri yashayman, 7 soatim shu yerda yashab o'tgan.
Ben şu Ubeyd anakası yaşayıp ötken. Pirxon ota xalq xotirasiga avliyo, tabib sifatida muhrlangan. Uning shu yaqin atrofda yashaydigan insonlar tushlariga tez-tez kirib turishi haqidagi gaplar odamlar orasida yuradi. U faqat halol, pok, mehnatsevar insonlarning tushiga kirar ekan. Afsonalardan birida aytilishicha, Pirxon otaning chiroyida va odobda tengi yo'q 5 qizi bo'lgan. Va ular otasidan turli bilim va kasb hunarlarini o'rganishgan. Hammalari o'z qishloqlaridagi yigitlarga turmushga chiqishgan. Ulardan tug'ilgan farzandlar esa bu yerlarning gullab yashnashiga o'z hissalarini qo'shgan. Bu voqeaning ayni qaysi zamonda sodir bo'lganini hech kim aniq bilmaydi. Ammo bugungi mehnatkash va softil bu qishloq aholisida Pirxon otaning qoni borligi haqiqat. Ubayd qishlog'ining shundoq biqinida To'rtovul qishlog'i bor. Bu yerlar bir vaqtlar bitta qishloq bo'lgan va bu yerlarda donolik va mardlik, halollik, xalqparvarlik Pirxon otadan meros qolgan odamlar istiqomat qilishgan. Topilmalar asosida 19-asrdan ham oldin o'zlashtirilganligini ko'rsatyapti. Bundan tashqari, Ubaytiya va atroflarida, unga yaqin bo'lgan joylarda Toshkent vohasida keng tarqalgan milloddan oldingi 2-chi milodiy 6-asrlarga oid bir qovunchi madaniyati degan madaniyat tarqalgan. Mana shu madaniyatga oid sopol buyumlari ashyolar juda ko'plab topilgan. Endi Ubayd tepa yodgorligida o'zini tuzilishi, shu Toshkent vohasida yodgorliklarning keng tarqalishi ham shu qovunchi madaniyati davriga to'g'ri keladi. Sizga va bizga bir qarashda oddiy tepalik bo'lib ko'rinishi mumkin, ammo mahalliy aholi uchun bu joylar anchagina qadrli. Ularning yoshlikdan muqaddas bilgan manzili bu tepalik. Mana shu yerga kelganimga mana 84-yil kelganmiz bu yerga. Kelib bo'lib tushganman. Kelib bo'lib tushgandan keyin ko'pchilikka so'radim, nega bunaqa joyi desam, qaynatam keldi-da, Pirxon bova qizim, bu yerga ehtiyot qilgin, bolalaring peshob qilmasin, hamisha duoda bo'lgin deb aytdi. Keyin buni bir umr duoda yurdim. Shu yerda shu qishloqda tug'ilganman. Shu yer joylarda o'sganman. Bu men tug'ilgandan beri bu tepalik bor. Bu tepalikda ota-bobolarimiz Pirxon tepa deb aytib ketishgan. Shundan keyin shu yerga turmushga chiqdim. 82-yil mashhur joyga ko'chib keldik. 82-yildan beri tepalikning yonida yashayman. Endi bu joyning tarixini ko'p eshitganmiz. Yoshligimizdan, masalan, bizning uyimizning o'rinlarida dehqonchilik qilgan joylarining o'rinlari bor edi. Keyin yaylovlarning o'rinlari bor edi. Keyinchalik biz eshitishimga qaraganda bu yerda bitta Pirxon boboning o'zi emas, yana Zulhaydar bobo degan ikkita avliyo bor ekan bu yerda. Bular Ubaydulla bobom, Shodmalik ota, Pirxon ota, Zulhaydar ota, bular hammasi aka-ukalar ekan. Ular bordi keldi qilib, alga qilib yurar ekan. Keyin oltin berixdagilar kelganda aytdiki, yo'q, bu oynasi dedi. Men eshigi shu tomonda desam, yo'q, eshigi bu tomonda emas, bu oynasi. Eshigi mana kunchiqar tomon de ekan. Katta keng darvoza hozirlang, ochiq turibdi dedi. Biz dedim, buni avaylaymiz, chunki bunga qarab alga qilmaymiz dedi. Bu avliyo joyida avaylasang, avliyo ham seni boqadi. Bolalarimizni uncha-muncha alga bo'lib kasal bo'lib qolsa, aylantirib qo'yamiz, uncha-muncha yara chaqa chiqsa, yaxshi bo'lib qoladi. Toshkent hududidan, hozirgi Toshkent shahri atrofidan, G'azalbekka yaqin bo'lgan joydan saklarni aqanaq degan uzun pichoqqa o'xshagan, pichoqdan uzun, qilichdan sal kaltaroq, ikki tomoni ham kesadigan qurol bor. Shu qurol ashyolari topilgan. Hamda o'q uchlari ham topilgan. Bu shu hududlarda antik davrlarda ham saklar yashaganligini
chorvachilikdan sekin-sekin o'troqlikka o'tganligini, shahar qurganligini bir ilmiy faraz sifatida aytishga asos bo'la oladi. Endi Ubaytepa yodgorligiga keladigan bo'lsak, bir kichkinagina yodgorlik. Uni daryoga tutash joyida, Ohangaron daryosini o'ng qirg'og'ida balantroq joyida ark joylashgan. Arkni sharq tomonida, shimoliy sharq tomonida o'rab olgan shahriston qismi, ya'ni aholi turadigan qismi, uni atroflarida hozirgi dala maydoniga aylangan Ubaytepa qishlog'ini aholi turar joylariga aylangan joylarda robot qismi joylashgan bo'lgan. Bu joyda topilgan topilmalar, yer ustidan chiqib qolgan soponlar Ubaytepa yodgorligini yozma manbalardan Sakaket deb 9-12 asrda bo'lgan shaharlar deb nomlangan shahar bilan qiyos qilingan holda arxeologiya yodgorliklar topilgan topilmalar ham 9-12 asrlar bilan mos kelgan. Hozirgi paytda ham shu yodgorlikda onda sonda Qoraxoniylar davri, ya'ni 11 asrlarga oid pishgan g'ishlarni bo'laklari yoki oq rangda sirlangan sopoli qizg'ish bo'lgan sopol buyumlar, ya'ni bu 9-12 asrlarga oid sopol buyumlar hisoblanadi, chiqib turadi. Ubayt qishlog'ida birgina Pirxon ota tepaligi emas, balki yana bir qancha yodgorliklar, qadamjolar bor. Bu esa hududning qadimda aholi gavjum joy bo'lganligidan dalolat beradi. Toshkent vohasi qadimgi manbalarda chi yoki choch tarkibida bo'lganligi qayd etilgan, choch deb yuritilgan, ya'ni Janubiy Qozog'istondagi Kultepa yodgorligida topilgan g'ishlarda choch o'lkasini chegara hududidagi so'g'di yozuvlarda qayd qilingan. Mana shu hududlar ilk o'rta asrlarga kelganda, ya'ni 6-7 asrlarga kelganda ikkiga bo'linadi. Bittasi Ohangaron tog'lariga yondosh bo'lgan joylar bilan tutashib ketgan Eloq vohasi, ya'ni Ohangaron daryosi havzasini o'z ichiga olgan, ikkinchisi Chirchiq daryosini havzasini o'z ichiga olgan markaziy hozirgi Toshkent shahri atroflari bo'lgan. Mana shu Ohangaron, ya'ni Iloq havzasidagi eng muhim bir joylardan biri hozirgi Ubayt qishlog'i, uning yonida o'sha Pirxon tepa degan bir tepalik saqlanib qolgan diniy maskan deb qaraladigan joy bilan qiyos qilinadi. Shu joy hisoblangan. 20 asrning o'rtalarida, jumladan 34-yillarda Toshkent vohasini o'rgangan arxeolog Qayli Gunish Masson tomonidan yozma manbalardagi arab va fors tilidagi yozma manbalarda qayd qilingan 10-12 asrlardagi Sakaket yodgorligi bilan shahar bilan qiyos qilingan. Shu yozma manbalarda Toshkentga kelib ketgan choch, ya'ni chochdan Iloqqa borgan yo'llar haqida qisqa yuluq ma'lumotlar saqlanib qolgan. Shu ma'lumotlarni ko'tarib ko'rgan tadqiqotchi yodgorliklarni manbalardagi qayd qilingan shaharlar bilan joyini qiyos qilib chiqqan. Shulardan mana Toshkentdan Iloqqa qarab ketishda, ya'ni Ohangaron hozirgi Olmaliq, Olmaliqdan sharqda joylashgan Tunka, Tsuyurtepa degan shahar yodgorliklariga qarab ketishda, shaharlar endi o'sha paytda gullab yashnagan tog' kon metallurgiya sanoati bilan shug'ullangan, ayniqsa madan konlarini qazib oladigan va u joyda qayta ishlaydigan maskanlar bo'lganligi bilan ajralib turgan. Mana shu yo'lda bir nechta shaharlarni sanab o'tgan. Ulardan bittasi masalan Toshkentdan, ya'ni choch poytaxti Binkat deb nomlangan, hozirgi Toshkent shahri Chorsu atrofida joylashgan bo'lgan bu. Bu yo'lda chiqqan yo'nalishda Navkat, ya'ni hozirgi Nurafshon shahri atrofidagi Ulkan tepa degan yodgorlikdan o'tib, shu yo'l orqali Biskent deb nomlangan u yodgorlik. Shu yo'nalish orqali borib, bitta yo'nalishi Sakaketga, ya'ni hozirgi Ohangaron shahriga yaqin joyda joylashgan Ubayt tepa yodgorlik orqali o'tib ketganligini qayd qilgan. Pirxon ota albatta o'ziga bir joyda yashagan emas. O'sha Ahmad Yasaviy bobomizdan tasavvuf ilmlarini o'rganib,
mana shu ichkari qishloqqa kelib shu yerda qolib odamlarni halollikka da'vat qilgan inson. 2018 yili bizning shu Oltin meros fondini shoshiloq ilmiy etnografik ekspeditsiyasi bu yerda anchagina o'rganishlarni olib bordi. Arxeologlarimiz bu yerdan topilgan o'sha kulolchilik namunalaridan tergaganda shu narsa ma'lum bo'ldiki, taxminan 11-12-13 asrga oid toplamalar ekan. Va yana biz mana shu tepalikni sinchiklab o'rganganimizda atrofini ko'rib tepasiga chiqib uni o'sha kiraverish qismini topdik. Undan keyin bu tepalikni bu qadimiy xonaqohi joylashishini, undan keyin uning hajmi va shu bilan birgalikda mana shu butun atrofni o'rgangan holda arxeologlarimiz, etnograflarimiz mana shunday bir hozircha taxmin qilishyapti. Bu yerda chillaxona bo'lgan ekan. Biz turgan joy Toshkent viloyati Ohangaron tumanining Ubayd mahalla fuqarolar yig'inida turibmiz. Endi har bir qishloq, shahar, tuman o'z tarixiy anovlarga ega, salohiyatiga ega. Mana shu biz Ubayd mahalla fuqarolar yig'inining nomi Shayx Ubaydulloh ota nomidan kelib chiqqan. Shayx Ubaydulloh ota 11-chi asrning oxiri, 12-chi asrning boshlarida yashab o'tgan, Muhammad payg'ambarimizning 19-chi avlodiga mansub bo'lgan. O'z davrida buyuk islom taraqqiyoti va musulmonchilik olamida keng katta mavqega ega bo'lgan inson bo'lgan. 1266 yil mana shu Shayx Ubaydulloh otaning ta'siridanmi Chingizxonni evarasi Ernigixon betti musulmonchilikni qabul qilib, o'zini muborak shotof e'lon qilgan. Keyinchalik Chingiziylardan keyin mana buyuk sarkarda Alloma davlat arbobi Amir Temur butun dunyoni aniqlagan ekan, mana shu Mavrunnahrni ham egallagan paytda Uloq davlatiga 4 marta tashrif buyurgan, ziyorat qilgan. Temuriylardan keyin Shayboniylar kelib bu yerga ancha zarar yetkazadi. O'sha eski qishloqning o'rnini tekislab tashlaydi. Qisqasi, mana shu bizning qishlog'imiz 3000 yillik tarixga ega. Agar bironta anaqsa, biz birinchi bor hokimiyat ma'muriyatiga chiqdik. Shuni ochiq muzey qilsa, bu kelajak avlod uchun nihoyatda o'rnak bo'ladi degan fikrim bor, taklifim bor menda. Baytepa yaqinidagi Pirxon tepani bugungi paytda hali o'rganilayotgan yo'q. Bunda yodgorliklarni o'rganish masalasi O'zbekistonda juda ham ko'p. Birgina Toshkent vohasida 850 dan ortiq yodgorliklar bor. Lekin ulardan eng muhimlarini o'rganish hozir dolzarb masala qo'yilgan. Masalan, Shodmalik otadan bir qism o'rganilyapti hozirgi shu o'zlashtirish jarayoni yoki bo'lmasa Oqqo'rg'on tumanidagi Qang'i yodgorligi bu Qang davlatining markaziy shahri, ya'ni poytaxt shahri bo'lgan shu joyda qazish ishlari olib borilyapti. Bu yodgorliklarni masalan Toshkent shahridagi Shoshtepa misolida, Mingo'rikni ustiga yopilgan Mingo'rik sifatida davom sifatida kelajakda Pirxon tepa ham o'rganilish amalga oshirilishi mumkin. Hali bu kelajakda tadqiqotlar ko'rsatadi, lekin hozirgi paytda muhimroq yodgorliklarni o'rganish nazarda tutilganligi uchun Pirxon tepa biroz o'sha loyiha doirasidan chetroqda turibdi. Bu masalalar ham kelajakda hal bo'lsa, shu joy Pirxon tepani qanday yodgorlikligi, diniy inshootmi, u joyda qanday ishlar amalga oshirilgan, bu davrda nimalar ishlar amalga oshirilgan, ya'ni bundan tashqari Pirxon tepa qaysi asrdan qaysi asrgacha bo'lganda faoliyat yuritganligi haqida batafsil ma'lumotga ega bo'lish mumkin bo'ladi. Butun Iloq va Shosh hududida yashagan saklarning asosiy shahri bo'lgan Sakkokat ayni mana shu yerlarda tashkil topgan va gullab yashnagan. Yana bir narsa, Sakkokat deb nomlanishiga shaharni o'sha yuqorida aytganimdek, Masson ham ta'kidlab o'tgan kent, Sakkokatdagi kent o'zagi, kent o'zaklari shahar ma'nosidagi, qasaba ma'nosidagi joylarga nisbatan aytilgan. Endi Sak esa bu qabilani nomidan kelib chiqqan. Qadimgi davrlarda, antik davrlarda O'rta Osiyoda, Turon zaminida, hozir biz o'rganib qolganmiz O'rta Osiyo, O'rta Osiyo deb, Avesto tilida, milloddan avvalgi 5-7 asrlardagi o'sha Avesto tilida turlar haqida gapiriladi. Shu Avesto tiliga keladigan bo'lsak, Turon o'lkalarida, jumladan Toshkent vohasida ham saklarni bir tarmog'i yashagan. Saklar o'zi 3 turga bo'linadi. Biri daryoni yog'ida yashaydigan, ya'ni daryo degan Yunon manbalarida qayd etilgan uchun Amdaryoni bu yog'ida, shimon tomonida yashaydigan saklar tushunilgan. Daryoni yog'ida yashaydigan saklar, xoma ichadigan saklar,
muqaddas xovma ichimligi bo'lgan, ya'ni bu ichimlik hisoblangan, xushni olib qochadigan, yana bittasi uzun qalpoq kiyadigan saklar hisoblangan. Shu saklar sak qabilalarida nomidan kelib chiqqan saklarni shahri degan ma'noni berishini shu tadqiqotda aytib o'tganlar, sakaket saklar shahri ma'nosini beradi. Saklarni o'sha manbalarda qadimgi Yunan, Grek manbalarida jazo, jasurligi, jasorat kuchliligi, hatto komondan otni chopib ketayotgan otni ustidan bexato o'qatishini, ayollar ham otlardan minib komondan o'qatishi, to'g'ri otishi haqida yozib qoldirgan. Bu shu nafaqat O'rta Osiyoda, butun dunyoda mashhur xalqlar ekanligini shu manbalar orqali bilib olish mumkin. Vohaning iqtisodiy madaniy hayotida saklarning o'ziga xos o'rni bor. Pirxon ota tepaligida tadqiqot ishlarini olib borgan olimlar uning shunchaki tepalik emas, balki muhim inshoot, ijtimoiy obyekt bo'lganligini qayd etishgan. Shimoliy qismida 2018-19 yillarda olib borilgan tadqiqotlarda ostodonlar topildi. Ostodonlarda bittasida qarg'ari rasmi, tovusti rasmi tushirilgan. Bu nima degani? Shu Ubayd tepaga yaqin joylarda bu ostodonlar 7-8 asrlarga oid arablargacha, arablar O'rta Osiyoga bostirib kelgungacha, jumladan Choch Toshkentga Iloqqa bostirib kelgungacha bo'lgan paytlarda zardo'shtilik diniga sig'inadigan, shu ananasi asosida ostodonlarga etidan toza bo'lgan suyaklarni solib dafn qiladigan, qabrlarga o'zini qarindoshlarini dafn qiladigan xalqlar yashaganligini isbotlovchi daliliy ashyolar hisoblanadi. Tarixchi va arxeologlar tomonidan sakkokat tarixini o'rganish, uning davlatchiligimiz va millatimiz o'tmishida tutgan o'rnini tadqiq qilish kelajakda yana bir yangi sayyohlik yo'nalishini ochishi shubhasiz. Keyingi tadqiqotlarda, ayniqsa 2017 yildan boshlab olib borilayotgan tadqiqotlarda hozirgi Toshkent Songaron yo'lidagi yo'ldan o'ng tomonda joylashgan Shod Malik ota degan bir yodgorlik majmuasi ham bor. Shu yodgorlik majmuasida olib borilayotgan tadqiqotlar natijasida balkim sakaket yodgorligi hozirgi shu Shod Malik otaning o'rni bo'lgan degan faraz, ilmiy farazlar ilgari surilyapti. Hali bu to'liq o'z yechimini topgani yo'q. Buning uchun kelajakda ilmiy arxeologik tadqiqotlar qilish kerak bo'ladi. Uni ustiga shu joydagi Shod Malik otadagi yodgorlikning shahar bo'lishi uchun Rabot, Shahriston qismlari o'zlashtirilib ketgan. Buni isbotlash uchun qiyinchilik tug'diradi. Bugungi kunda olib borilayotgan shu davlat siyosati, arxeolog yodgorliklarga bo'lgan munosabatlar, turizmni rivojlantirish bo'yicha qilinayotgan ishlar miqyosida hozirgi paytda Ubayd tepa yodgorligi, uni atrofidagi Pirxon tepa ham ma'lum ma'noda mahalliy va xorijiy turistlarni o'ziga jalb qiladigan bir maskan bo'lib xizmat qilinyapti. Kelajakda bu joylar ham arxeolog o'rganib, usti yopilib, bir turistlar yo'nalishiga javob beradigan bir maskanga aylantirsa, yurtimizni olis tarixi bilan, o'tmishi bilan arxeologik materiallar asosida tanishish imkoniyati foyda bo'ladi bu va turistlar uchun, sayyohlar uchun juda ham qulay joylarga aylanadi. Yo'lning mana shu yuzida turgan mana shu joy hamisha odamlarni o'ziga jalb etgan, o'ziga chaqirgan, biroq ajoyib sersuv joylar. Mana shularni hammasi bir xonada yashagan joy nihoyatda katta, nihoyatda salobatli ekanligidan bizga dalolat beradi. Chunki toplimalar shahar madaniyati rivojlanganligidan dalolat bermoqda. Izlanishlar davom etyapti. Pirxon ota haqidagi ma'lumotlarni biz albatta hozir mana yiqqan holda haligacha surishtirish olib boryapmiz. Barcha manbalarni ko'ryapmiz. Albatta bu ma'lumotlar yetarli emas, lekin bir narsaga e'tibor beraylik. Bunday misollarni ko'plab keltirishimiz mumkin. Lekin asosiy masala balki bu ham emas. Masala nimada? Yillar mobaynida mana shu ulug' joy saqlanib kelishida. Yillar mobaynida xalq katta kichik shu yerga kelib, mana shu insonga hurmat bildirib,
bu joyda duoi fotihalar qilib bir o'zini ma'lum kunlarda bu yerda qo'ldan kelguncha shu obodonlashtirish ishlarini olib borish. Eng asosiysi xalq unutmayapti. Manzillar ko'p. Ularning har biri o'z tarixiga ega. Ularni o'rganish